Xabaringiz bor, Yevropada transfer oynasa bir necha kun oldin yopildi. Endi klublar faqat erkin agentlarni o'z safiga qo'shib olish imkoniyatiga ega. Biroq 2024-yilning yozida amalga oshirilishi mumkin bo'lgan transferlar haqida ma'lumotlar allaqachon paydo bo'lmoqda. Demak, assalomu alaykum futbol ixlosmandlari. Ekran oldiga yaxshilab joylashib oling, like bosishni unutmang. Bugungi dasturimizni boshladik. Kylian Mbappe PSG'dan Real Madrid'ga. Rosti bu mavzu hammaning joniga tegdi, ammo so'nggi oylarda bu haqda gapirish davom etmoqda. Bu safar bir qancha nufuzli manbalar fransiyalik futbolchining 2024-yilning yozida Realga o'tish haqida xabar berishdi. Ularning qatoriga asosiy futbol insideri Fabrizio Romano ham kiradi. Unga ko'ra Mbappe'ning yangi klubidagi maoshi 2022-yilda Real taklif qilganidan kam bo'ladi. Shu bilan birga fransuz o'z qarorini iyun yoki iyulda emas, ancha oldinroq e'lon qilishi mumkin. Ispaniyaning AS nashri allaqachon Mbappe'ni Real Madrid tarixidagi eng chidab bo'lmas futbolchi deb atagan. Erling Haaland Manchester City'dan Real Madridga. Aftidan bu variant Mbappe'ga qaraganda ancha real emas. Biroq AS xabariga ko'ra Haalandning atrofidagilar unga Madridga ko'chib o'tishni maslahat berishmoqda. Bu Norvegiyalikning ommaviy axborot vositalaridagi obro'sini oshiradi va u ommaviy axborot vositalarining e'tiborini yanada kuchaytiradi. Realning g'alabalari esa Hollandning obro'sini oshiradi. Darvoqa, Le Parisien nashri 2024-yil boshida Real nafaqat Mbappe'ni, balki Norvegiyalikni ham taklif qilishga tayyorligini ta'kidlagan edi. Ishonchli koeffitsentlar izlayapsizmi? Unda sizga kommentariyda yozilgan yangi omad silkasi yordam beradi. Silka orqali ro'yxatdan o'ting, Real Food promo kodini yozib, turli bonuslarga ega bo'ling. Pyotr Zelenskiy Napoli'dan Interga. Bu transferni yakunlangan deb hisoblash mumkin. Kelasi yozda Zelenskiy erkin agentga aylanadi va Interga tekinga o'tadi. Natijada Napoli polyakni Chempionlar Ligasi play-off bosqichiga tarkibdan chiqarib tashladi. Janubliklar prezidenti Aurelio De Laurentiisning aytishicha Zelenskiy allaqachon jamoani tark etishga qaror qilgan. Romanoning xabariga ko'ra Inter yarim himoyachini transfer bo'yicha kelishib olgan va transfer haqida oy oxirigacha e'lon qiladi. Savio Gironadan Manchester City'ga. Ingliz klubi yozgi transferlar oynasida qanot hujumchisining transferi borasida kelishib bo'lgan. Savio hozirda Gironada ijara asosida o'ynamoqda va unga bo'lgan huquqlar Truvaga tegishli. Romanoning so'zlariga ko'ra ingliz klubi 19 yoshli futbolchi uchun 30 million yevro to'lashga tayyor. Marko Reus Borussia Dortmunddan Borussia Mönchengladbachga. Faxriy Dortmund klubida 10 yildan ortiq o'ynadi. U jamoaga 2012-yilda kelib qo'shilgan. Germaniyaning Bild nashri jamoa rahbariyati futbolchining joriy mavsum oxirida tugaydigan shartnomasini uzaytirish maqsadga muvofiqligiga shubha qilayotgan haqida xabar berdi. Reus 34 yoshda va bamplar uning o'rniga yoshroq futbolchini qo'shishni rejalashtirmoqda. Markoning o'zi Mönchengladbachga qaytishi mumkin. Darvoqa u yerdan Dortmundga ko'chib o'tgan. Viktor Osimhen Napoli'dan PSG'ga. Agar Mbappe Real'ga yoki boshqa joyga o'tsa, PSG'ga o'rin bosar kerak bo'ladi. Variantlardan biri Viktor Osimhen. U nisbatan yaqinda Napoli bilan shartnomasini 2026-yilgacha uzaytirdi. Viktorning o'zi allaqachon qaror qabul qilganini, ammo bu haqda mavsum oxirida e'lon qilishini aytdi. Janubliklar prezidenti De Laurentiis esa nigeriyalik futbolchi o'tgan yozda PSG'ga o'tishni xohlaganini ta'kidladi. Napoli'dagi hozirgi muhitni sog'lom deb bo'lmaydi. Jamoa chempionatda ko'p ochko yo'qotdi, Italiya kubogidan chiqib ketdi. Jamoada hammasi yaxshi emas. Joshua Kimmich Bavariyadan Manchester City'ga. Yanvar oyida Kimmichning ketishi mumkinligi haqida ko'p mishmishlar tarqaldi. Turli ma'lumotlarga ko'ra unga PSG, Tottenham va Barcelona klublari qiziqish bildirgan. Ammo Nemus Mönchengladbachda qolgan. The Athletic xabariga ko'ra Kimmich Manchester City'ning qiziqishlari orasida. Joshuaning Bavariya bilan amaldagi shartnomasi 2025-yilning yozida yakuniga yetadi. Ingliz klubi qishki mavsumda futbolchini sotib olish variantini ko'rib chiqdi, biroq keyinchalik bu variantdan voz kechdi.
Muhammad Saloh Liverpool'dan Al-Ittihodga. Misrlik futbolchi o'tgan yozda mahalliy klublar Yevropadan o'yinchilarni partiya bo'lib sotib olayotgan paytda Saudi Arabistoniga kelishi mumkin edi. Saudi klubi Saloh uchun o'tgan yozda 200 million funt sterling to'lashga tayyor edi va misrlik futbolchiga hozir ham qiziqish bildirmoqda. Agar shunday taklif tushsa, bu o'tish futbol tarixidagi eng qimmat transferga aylanadi. Yurgen Klopp mavsum oxirida Liverpoolni tark etishini ham barchamiz bilamiz. Bu holat Salohning Premier Ligadan Saudi Arabistoniga ketishini tezlashtirishi mumkin. Alfonso Davies Bavariyadan Real Madridga. Villarreal. Davisning Bavariya bilan amaldagi shartnomasi 2025-yilning yozida yakuniga yetadi. München klubi uni uzaytirishga tayyor ko'rinadi, ammo kanadalik futbolchi hozir talab qilayotgan shartlarda emas. Davies yiliga taxminan 13-14 million yevro maosh olmoqchi. Bavariya bundan mamnun emas. Bild xabariga ko'ra, nemis klubi futbolchini Bavariya uchun maqbulroq shartlarga rozi bo'lmasa, albatta sotadi. Real esa kelasi yozda transferni amalga oshirishga tayyor. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa, like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.